bugungi o'yinga sizning bahoyingiz? Endi baho albatta ikkita jamoa ham g'alaba uchun maydonga chiqqan edi. Lekin oxir-oqibat ikki jamoa ham bir ochkodan o'z jamg'armasini qo'shdi, lekin hamma kutgan edi. Yaxshi o'yin bo'lishini, yaxshi o'yin ham bo'ldi, ochiq o'yin, qiziqarli, jangovar. Endi haqiqatan ham o'tgan safar ham aytdim, hozir Ro'ziqul bilan o'yindan keyin gaplashganimizda maydon sifati sal ta'sir ko'rsatgandi. Nimaki bizning jamoa ham texnik futbol o'ynashga harakat qiladi, qanaqadir ma'noli. Nasab jamoasi ham o'shaning uchun ham qaysidir sifatlarda mana shu narsa pand berib qo'ydi, lekin o'yin tugaguncha hamma kurashdi g'alaba uchun. Shu Tushunarli. Marhamat. Bugungi uchrashuvda ko'rdikki, Nasabga ochko ko'proq kerakroq edi. Agentkada rezultat biroz negativniy. No, o'zi в принципе futbolda endi как бы men чисто qizuvda men hatto ochko'roq kerak bo'layotgan komandani как бы o'shanga ko'proq nastroy bilan o'ynash, shunaqa желание bo'ladimi yoki har doim hamma komanda shunaqa nastroy bilan? yo'q, hamma komandaga albatta farqi yo'q. Endi miyasiga har bir futbolchining miyasiga kirib bo'lmaydi. Lekin gaplashilinadi ham, yo'llanma beriladi ham. Masalan o'sha Farg'ona bilan ham statistika ko'rsatkichlar 2 barobarga ko'p qolaversa, bu yerda o'ynagan Qo'qonga qarshi yoki Andijonga qarshi masalanda xohish yigitlarda futbolda ko'p uchrab turadi, ruhan sinib qoladi ko'pincha. Bizning jamoamizni endi futboli har xil vaziyat bo'ladi, gol o'tkazib yuborish mana shunaqa momentli bo'lganda ham qanaqa hisob bo'lishidan qat'iy nazar, masalan, o'sha hakamni ustiga chalinguncha harakat qilishadi. Bu yaxshi xislat. Demak, Yevropada ham shunaqa narsalar bo'ladi. Futbolda har doim yutib bo'lmaydi. Lekin mana shu narsa sport prinsipi kurashish. Oxirigacha kurashish, qo'lni siltalamaslik. O'shaning uchun ham qarab chiqilsa, biz ham o'rganamizda, albatta qanaqadir vaziyatlarda gol ura olmasligimiz bor, raqib jamoasi qarshilik ko'rsatishi bor. O'shaning uchun ham ko'p mashaqalarda pand yeb qo'yganmiz. Lekin bugun ham mana birinchi bo'limda ham Azizda ham bo'ldi, Avazda ham bo'ldi imkoniyat. Masalan, ikkinchi bo'limda ham sal yaxshiroq kelinganda hisob boshqacha bo'lishi mumkin edi. O'shaning uchun ham eng kerakligi shu jihat to'xtab qolish kerak. Baribir bu narsa qachondirki anaqasini beradi, hosilini beradi. Shu narsaga o'rgatishimiz kerak ruhan. Tushunarli. Marhamat. Aksarga hisoblovga chiqib oldi. Mumkin hammasi yaxshi ketyapti. Biroz zaminalarda zamindan chiqqan futbolchilar o'yinga qo'shilib ketishdi, muammo bo'ladi. Bo'ldi. O'sha vaziyatda ham, goldan oldin vaziyatda ham o'sha Ahmad ham kopton to'xtatib qo'shibki berishsa bo'lardi. Nimaiki chap qanotda bo'shliq bor edi bemalol. U kutilmaganda orqaga Avazga berdi. Menimcha ko'rib chiqish kerak yana. Hozir esimda borligi. O'shaning uchun ham bu xillarda masalan Farg'onada zaxiradan tushgan o'yinchilar yaxshi qo'shilib ketdi, lekin gol ura olmadi. Shu narsa har doim ham ta'kidlab kelinadi. Zaxirada qolgan o'yinchilar yanada o'yinni kuchaytirish kerak. Ana o'shanda bekorga almashuv bo'lmaydi. Mana shu narsa ham ozgina pand berganda. Endi baribir bitta futbolchiga to'nkab qo'yish qiyin. Noto'g'ri bo'ladi. Demakki bu jamoa Oxirgi savol. Yo'q. O'yin masalan ikkita haqiqatdan ham nafaqat Ispaniyani butun jahonda eng nomdor, eng kuchli ikkita jamoa to'qnashib kelyapti, El Clasico bo'lyapti.
chiroyli o'yinga o'zi. O'shaning uchun ham endi baribir anavi narsa bor-ku, odam hozir borib ko'rishga harakat qilamiz, bo'lmasa qaytarib uyda ko'rinadi bu o'yinni. O'ylaymanki qiziqarli o'yin bo'ladi, lekin ikkalovi ham bir-biriga munosib, chiroyli o'yinga guvoh bo'lishdi. Neytralmi? Ha? Neytral. Barsaga sal Simpatiya Barsa endi tomon. hozir Barsa desam, endi bilmayman, u hammani anaqasi qo'rqadigan joyim ham yo'q. Yoshligimdan baribir Barselonaga qanaqadir muxlislik qilib, nimaiki o'yini menga ma'qul kelgan, nimaiki chiroyli, ma'noli, nima deydi, texnik futbol ko'rsatadi Barselona. Shu holda ham masalan Real jamoasi. Lekin fan degan otamdan qolgan tosh o'ynagan. Qoniqarlimi? Rahmat. Sog' bo'ling.